Assalomu alaykum hurmatli tomoshabinlar, kanalimizga xush kelibsiz. Videoni ko'rishdan oldin kanalimizga obuna bo'lib qo'yishni unutmang. 6-may kuni amalda bo'ladigan valyutalar kursi bilan tanishing. Shoshmang, siz yangi Samsung Galaxy yutib olishingiz mumkin. Ha, aynan siz. Buning uchun bilet sotib olish yoki pul tikishni keragi yo'q. Anjirpay ilovasi orqali Rossiyada O'zbekistonga atigi 5000 rubl yuborishingizni o'zi kifoya. Pulni Uzcard, Humo, Visa kartalariga yoki naqd ko'rinishida yuborishingiz mumkin. O'zingizga ma'qul ko'rinishda pul yuborib, Samsung Galaxy egasiga aylaning. Anjirpayni hoziroq istalgan platformadan yuklab oling. Imkoniyatni qo'ldan boy bermang. Aksiya muddati cheklangan. 1 AQSh dollari 12037 so'm 21 tiyin bo'lib 43 so'm 68 tiyinga qimmatladi. 1 yevro kursi 14071 so'm 50 tiyin bo'lib 17 so'm 48 tiyinga qimmatladi. 1 Rossiya rubli 159 so'm 62 tiyin bo'lib 1 so'm 10 tiyinga qimmatladi. 1 qozoq tengesi 25 so'm 90 tiyin bo'lib 8 tiyinga qimmatladi. Videomiz yoqqan bo'lsa, like bosing, kanalimizga obuna bo'ling. Manba: Markaziy bank.